Yangi saylov tizimining o'ziga xos xususiyatlari. Qonunchilik va siyosiy tizimlar tirik organizm singari doimiy tarzda rivojlanib boradi. Jumladan, mamlakatimiz saylov tizimi va qonunchiligi ham muntazam takomillashib bormoqda. Qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlarga ko'ra, endilikda Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylovlar aralash saylov tizimi bo'yicha o'tkaziladi. Xo'sh, jahonda o'zi qanday saylov tizimlari mavjud va aralash saylov tizimi deganda nima tushuniladi? Majoritar saylov tizimida saylovchilar aniq bir shaxsga ovoz beradi. Saylov byulletenida deputatlik o'rni uchun kurashayotgan nomzodlar ko'rsatiladi. 2024-yilga qadar mamlakatimizda majoritar saylov tizimi amal qilgan. Proporsional saylov tizimida saylovchilar siyosiy partiyalarga ovoz berishadi va siyosiy partiyalar saylovda olgan ovozlariga mutanosib ravishda deputatlik o'rinlarini egallaydi. Aralash saylov tizimi esa majoritar va proporsional saylov tizimlarining uyg'unlashuvidan hosil bo'lgan. Ya'ni parlamentdagi deputatlarning bir qismi majoritar, boshqa bir qismi proporsional tizim asosida saylanadi. Avvalgi saylov tizimiga ko'ra, Qonunchilik palatasining 150 nafar deputatlari majoritar saylov tizimi asosida hududlardagi saylov okruglaridan saylangan. Ya'ni saylovchilar byulletenida ko'rsatilgan deputatlikka nomzodlarga ovoz bergan. Bu yilgi saylovlarda Qonunchilik palatasining 75 nafar deputati avvalgidek majoritar saylov tizimi asosida, qolgan 75 nafar deputat yangi proporsional saylov tizimi asosida saylanadi. Unga ko'ra saylovchilar byulletenda ko'rsatilgan partiyalarga ovoz berishadi. Avvalgi saylovlarda saylovchiga 3 turdagi saylov byulleteni berilgan. Jumladan bitta byulleten Qonunchilik palatasi saylovi bo'yicha, bittasi xalq deputatlari viloyat kengashi saylovi bo'yicha va bittasi xalq deputatlari tuman kengashi saylovi bo'yicha. Saylovchilar ushbu byulletenlar orqali ovoz berishgan bo'lsa, endilikda yangi saylov tizimi bo'yicha fuqarolarga 4tadan byulleten beriladi. Yuqoridagi 3ta byulletenga qo'shimcha ravishda Qonunchilik palatasi saylovi bo'yicha siyosiy partiyalarning nomlari tushirilgan yana bitta byulleteni beriladi. Mazkur byulleten orqali saylovchilar o'zi qo'llab-quvvatlayotgan siyosiy partiyalarga to'g'ridan-to'g'ri ovoz berishadi. Aralash saylov tizimi quyidagi afzalliklarga ega. Saylovchilarning har bir ovozi deputatlar saylanishida inobatga olinishini ta'minlaydi. Siyosiy partiyalarning saylovchilar bilan aloqalari yanada mustahkamlanadi. Fuqarolar siyosiy partiyalarning faoliyati bilan yaqindan tanishishni boshlashadi. O'z sohasining yetuk mutaxassislari saylanishi uchun qulay sharoit yaratiladi. Bo'shab qolgan deputatlik o'rinlarini tezkor to'ldirish imkoniyatini berib, saylov xarajatlari kamayib, davlat byudjeti mablag'lari iqtisod qilinadi. Xulosa qilib aytganda, yangi saylov tizimi jamiyatni demokratlashtirish sari qo'yilgan jiddiy qadam hisoblanadi.